Xaridorlari, bizga Xitoydan зимний набор larimiz keldi. Materialini qaranglar, kashmir bo'ladi buni materiali. Buni razmerlarini ko'rsating deganlar uchun razmerlari 2 ga 230, пододеяние ga 252, 250, постели 48 ga 74, наличка so'radi. Наличка si har doimda ikkita bo'ladi. Bu materiali nima deyapti? Buni ranglari ham bor, albatta. Ranglari rasm bilan 3D chiqadi, albatta. Bu so'raganlar uchun. Ranglari bemalol ko'raverasizlar. Turkshomiyda zo'r-zo'r narsalar bo'ladi har doimda. Buni nima qilinglar, narxlarini aytib ketinglar deganlar uchun narxlari 500 mingdan sotganmiz. 450 ham demadik sizlar uchun. 400 ming sizlar uchun bomba aksiyada kelib olib ketaveringlar. Manzillaringlar qayda deganlar uchun Turkshomiy bo'ladi. Подвал, Old City tagi подвал da 10-do'kon. Bemalol kelaverasizlar. Sizlarni kutib qolamiz.